Davlatimiz rahbari belgilab bergan vazifalar va topshiriqlar ijrosini ta'minlash, hududlarda band bo'lmagan aholini, jumladan ishsiz yoshlarni kasb mutaxassisliklari va ixtisosliklariga mos ish o'rinlariga joylashtirishda ko'maklashish, ularni ijtimoiy muhofaza qilish borasida Xorazm viloyatida ham tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan Xonqa tuman prokuraturasi, Xonqa tuman hokimligi hamda Xonqa tuman aholi bandligiga ko'maklashish markazi va boshqa muttasaddi tashkilotlar bilan hamkorlikda ishsiz fuqarolarni, yoshlarni Kasb-hunar kolleji bitiruvchilarini ish bilan ta'minlash maqsadida kuni kecha Xonqa tuman pedagogika kollejida bo'sh ish o'rinlari mehnat yarmarkasi o'tkazildi. Mazkur yarmarkada band bo'lmagan fuqarolar, xotin-qizlar, ayniqsa yoshlar faol ishtirok etishdi. Tadbirning asosiy mohiyati aholi bandligini ta'minlashga, ta'lim muassasalari bitiruvchilarini kasb va mutaxassisliklari bo'yicha doimiy ish o'rinlariga ishga joylashishlariga, yoshlarga hunar o'rganishni tanlashlariga ko'maklashishga, shuningdek, korxona tashkilotlaridagi mavjud bo'sh ish o'rinlarini ishchi kuchi va malakali mutaxassis kadrlar bilan to'ldirishga qaratilgan. Belgilangan tadbirlar rejasiga asosan Xonqa tumanidagi 4 sektor hamkorligida tashkillashtirilgan ushbu bo'sh ish o'rinlari mehnat yarmarkasi bugungi kunda aholi bandligini ta'minlash, yoshlarni ishga joylashtirish, ularni tadbirkorlik faoliyatini qo'llab-quvvatlash va ijtimoiy muhofazasiga qaratilgan hukumat qarorlari ijrosini ta'minlashdagi asosiy vazifalardan biridir. Har bir shaxs mehnat qilish, erkin kasb tanlash, adolatli mehnat sharoitlarida ishlash va qonunda ko'rsatilgan tartibga ko'ra ishsizlikdan himoyalanish huquqiga egadir. Bu so'z Konstitutsiyamizning 37-moddasida aks etgan. Joylarda o'tkazilayotgan bo'sh ish o'rinlari yarmarkalarida ish bilan band bo'lmagan fuqarolarning murojaatlari imkon qadar ijobiy hal qilinmoqda. Mavzuni Xonqa tuman maktabgacha ta'lim tashkiloti misolida aks ettiramiz. Mehnat yarmarkasida qatnashayotgan korxona tashkilotlari qatorida maktabgacha ta'lim tashkiloti direktorlari qatnashib, mavjud yo'nalishlar bo'yicha bo'sh ish o'rinlarini taklif qilishdi. Tadbir davomida fuqarolar bilan ish beruvchilar o'rtasida mehnat shartnomalari imzolandi. Shuningdek, fuqarolarga ishga joylashtirish bo'yicha yo'llanmalar berildi. Boshqa maktabgacha ta'lim tashkilotlari singari biz ham mehnat yarmarkasida ishtirok qilyapmiz. Hozirda ish izlayotgan bo'sh ish o'rnim bo'yicha ayollarni ishga qabul qilish bo'yicha kelganman. Xonqa tuman bandlikka ko'maklashish markazi orqali yo'llanma bilan bir stafka logoped o'qituvchi Yusupova Rohatoyni ishga qabul qilyapman. Bundan keyin ham bor kuch g'ayratimizni bolajonlarimizni ta'lim tarbiyasiga bag'ishlaymiz. Men shu fursatdan foydalanib Xonqa tuman aholini bandlikka ko'maklashish markaziga Xonqa tuman maktabgacha ta'lim bo'limiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Bundan keyingi ish faoliyatimda o'z salohiyatimni, bilimimni, kuchimni bolalar bilan ishlashga sarf qilaman. Endigina kollejni tamomlagan yosh bitiruvchilarni ishga joylashtirish va o'z bizneslarini ochishga ko'maklashish maqsadida tashkil etilgan yarmarkada yoshlar, harbiy xizmatni o'tagan yigitlar, uyda ishsiz o'tirgan xotin-qizlar va aholining ehtiyojmand qatlamlari ishtirok etdi. Yarmarkaning o'ziga xosligi shundaki, bu yerda ish o'rniga talabgorlar tadbir davomida taklif etilgan ish beruvchilarga o'z kasb ko'nikmalari haqida tushunchalar berishdi. Mehnat yarmarkasida tumandagi korxona, tashkilotlar va muassasalar o'zlaridagi mavjud bo'lgan bo'sh vakant hamda kvota ish o'rinlari, shuningdek, ishlab chiqarilgan mahsulotlaridan namunalar taqdim etishdi. Tumandagi ishlab chiqaruvchi faol tadbirkorlar qurilish, payvandlash, oziq-ovqat, sut hamda qandolatchilik mahsulotlari, charmatdorlik mahsulotlari, non va makaron mahsulotlari ishlab chiqarish, xizmat ko'rsatish sohasi, masalan, tikuvchilik, to'quvchilik uskunalarida ishlab chiqarayotgan bir qator mahsulotlari bilan qatnashishdi. Yarmarkada nafaqat davlat tashkilotlari, balki katta savdo sotib bilan shug'ullanuvchi xususiy tashkilotlar ham ishtirok etishdi. Zana Xonqa tumanidagi Shiddat texnik dizayn korxonasida hozirgi yo'nalishli 5 ta sex tashkil etilgan. Plastik oyna eshik ramlari sexlari, MDF eshiklari, mebel sexlari tashkil etilgan. Shlaka blok chiqaradigan, pena blok chiqaradigan, gipsa blok chiqaradigan sexlar 5 seximiz hozir ishlab turibdi. Xalqning talabiga qarab, xalqning talab qilgan rangdagi oyna eshiklar tuzatib berilib turibdi. Qolaversa, uy-joy solish uchun pena beton mahsulotlaridan bloklar ishlab chiqarilib turibdi hozir endi. Bu korxonani tashkil etishdan maqsadimiz biz o'g'illarimiz bilan birgalikda shu xalqimizga xizmat etish. Ana shu o'zimiz ishlab chiqargan mahsulotlar bilan xalqimizga xizmat etib, shularni ko'nglanib turganimizdan xursandmiz. Xalqimiz yana bizning mahsulotlarimizni yaxshi ko'rib, hamma joydan kelib, mana bugungi kunda talab qilib olib ishlatib turibdi.
Bunun için halkımıza hem katta rahmet. Tumandagi ishsiz va band bo'lmagan fuqarolarni, ayniqsa yoshlarni tadbirkorlikka jalb qilish maqsadida tumandagi banklar imtiyozli kreditlar, muvaffaqiyatli kichik biznes loyihalarini taqdim etish bo'yicha ko'rgazmali taqdimotlar o'tkazishdi. Tadbirkorlik faoliyatini boshlash istagida bo'lgan fuqarolar uchun tayyorlangan biznes rejalari hamda imtiyozli kredit paketlari taqdim qilindi. Mehnat yarmarkasida ishtirok etgan ishsiz va band bo'lmagan fuqarolarga ishga joylashishlari uchun aholi bandligiga ko'maklashish markazi mas'ul xodimlari tomonidan iqtisodiyotning turli sohalariga yo'llanmalar berildi. 20 nafar ishsiz va band bo'lmagan ayollarga ko'chilik yo'nalishi bo'yicha Xonka kasb-hunar o'qitish markaziga, shuningdek mavjud bo'sh ish o'rinlariga ishsiz fuqarolarning 15 nafariga ishga joylashish uchun yo'llanmalar, jamoat ishlarida qatnashishlari to'g'risida ma'lumotlar va me'yoriy hujjatlar bo'yicha tushuntirish hamda huquqiy maslahatlar berildi. Xonka tumanida yoshlarning bandligini ta'minlash, muammo va fikrlarni o'rganish, qo'llab-quvvatlash hamda ularga munosib shart-sharoitlar yaratib berish maqsadida prokuror va yoshlar uchrashuvi bo'lib o'tdi. Yig'ilishni Xonka tuman prokurori, adliya kichik maslahatchisi Davronbek Qurbonov ochib berdi hamda yig'ilish ishtirokchilarini kun tartibidagi masala bilan tanishtirib o'tdi. Mamlakatimizda o'tgan yillar mobaynida inson huquqlarini, ishonchini himoya qilishga qaratilgan keng ko'lamli islohotlar amalga oshirilmoqda. Avvalo O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasida xalq hokimiyati prinsipining muhim qoidalaridan biri sifatida inson, uning hayoti, erkinligi, shani, qadr qimmati va boshqa daxlsiz huquqlari oliy qadriyat hisoblanishi belgilangan. Ularning huquqiy himoyasini mustahkamlash, moliyaviy qo'llab-quvvatlash va zamonaviy xizmatlar ko'rsatish ko'lami kengaytirilmoqda. Yoshlarimizning bilim va salohiyatlari, tadbirkorlik va innovatsion g'oyalarni amalga oshirish uchun katta imkoniyatlar yaratib berilayotganligi aytib o'tildi. Ta'lim muassasasida tahsilni tugatgach, muvaffaqiyatli ishga joylashish har bir yosh yigit qizning orzusi. Ammo hamma ham o'qishni tamomlab, mutaxassisligi bo'yicha yaxshi ish topa oladimi? Butun dunyo aholisini tashvishga solayotgan muammolardan biri ham aynan ishsizlik hisoblanadi. Vohamizda yoshlarga oid davlat siyosati qanday amalga oshirilmoqda? Qanday muammolar bor? Ularni qanday hal qilishimiz kerak? Ushbu savollar muhokamalar markazi bo'lar ekan, yoshlarning mulohazalarini, fikrlarini tinglamoq lozim. Samimiy, yurakdan qilingan suhbat yoshlarni qiynayotgan savollarga ulanib ketdi. Uchrashuvda yoshlarning hayotda o'z o'rnini topish uchun sharoit va imkoniyatlar yaratish, ularni kasbga yo'naltirish, bandligini ta'minlash, tashabbuslarni rag'batlantirish, bo'sh vaqtlarni mazmunli o'tkazish, ta'lim olish va kasb o'rganishga bo'lgan talablari o'rganilib, muammolariga yechim topishga alohida e'tibor qaratildi. Erkin muloqot tarzida o'tgan uchrashuvda yosh avlod vakillari o'z rejalari, maqsad va intilishlarini bayon etishdi. Dehqonchilik qilishni o'z oldiga qo'ygan yoshlarga esa yer tanlovida qatnashib, navbatga turish tavsiya etildi. Ma'ruzachilar amalga oshirilayotgan ish ko'lami haqida so'z yuritib, yoshlarning huquqiy ta'lim, harbiy va ijtimoiy sohalardagi savollarga atroflicha javob berildi. Ularning takliflari eshitildi va o'zaro fikr almashildi. Yoshlarni qiziqtirayotgan yoki ular faoliyat yuritayotgan yo'nalishlardagi muhim masalalarning yechimlari ko'rsatib berildi. Tadbir jarayonida yoshlar egallagan kasbkori va mutaxassisligiga mos bo'lgan barqaror ish joyini tanlash, shuningdek, bugungi kunda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2018-yil 14-iyuldagi aholi bandligini ta'minlash borasidagi ishlarni takomillashtirish va samaradorligini oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi PK 3856 sonli qaroriga muvofiq imtiyozli kredit olish orqali tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'yib, o'z-o'zini band qilish imkoniyat va imtiyozlaridan foydalanish yuzasidan maslahatlar olishdi. Xonka tuman Navruz mahallasida istiqomat qilayotgan Kumush Kalandarova tikuvchilik yo'nalishida o'qishi uchun Xonka kasb-hunar kollejiga yo'naltirildi va imtiyozli kredit hisobiga so'nggi turdagi zamon talablariga javob beradigan kiyim mashinasi bilan ta'minlandi. Xonka tumanida yoshlar bilan prokuror uchrashuvi bo'ldi. Uchrashuvda menga katta yordam etib, shu yerda o'zimdan menga mashina olib berdilar. Men shu fursatdan foydalanib, barcha rahbar xodimlarga o'z minnatdorligimni bildiraman. Yoshlarda kuzatilayotgan muammolarni bartaraf etish maqsadida Xonka tumanida o'tkazilgan prokuror va yoshlar uchrashuvi ijobiy yakunlandi. Bunday uchrashuvlarning tez-tez bo'lib turishi ishsiz va band bo'lmagan aholiga keng imkoniyatlar yaratib bermoqda. Bugungi kunda Xonka tuman prokuraturasi tomonidan tumanda shu yoshlarni, ayollarni qo'llab-quvvatlash, ishsizlarni ish bilan ta'minlash borasida bir qator ijobiy ishlar amalga oshirilmoqda. Mana bugun tumanimizda shu 2 sektor hududida bo'sh ish o'rinlari mehnat yarmarkasi tashkil etilib, yarmarkada 68 ta tashkilot o'zining 308 ta bo'sh ish o'rinlari bilan qatnashdi. Ushbu yarmarkaga
sektor hududidagi temir daftarga kiritilgan, yoshlar daftarga kiritilgan, ayollar daftarga kiritilgan ishsiz fuqarolarimizni taklif qilinib, shu bo'sh ish o'rinlari to'g'risida ma'lumotlar bilan tanishtirildi. Va shu mehnat yarmarkasida 2 sektor hududidagi 10 nafar fuqarolarimiz o'zlariga maqbul keladigan ish o'rinlarini tanlab, ularga yo'llanmalar berildi. Bundan tashqari 11 nafar fuqarolarimizni kasb o'qitishga yo'naltirildi. Shuningdek, davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan bugungi kunda yoshlarga qaratilgan e'tiborlardan kelib chiqqan holda mana bugun Xonqa pedagogika kollejida yoshlar bilan uchrashuv tashkil etildi. Ushbu uchrashuvda ham yoshlarimizdan turli xil mavzudagi savollar, takliflar bo'lib, ularni shu tegishli mutaxassislar bilan birgalikda ularni shu takliflarga, savollarga tegishli javoblar berildi. Ayrim yoshlarimizni tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'ymoqchi bo'lgan yoshlarimizga shu banklar tomonidan kreditlar ajratilishida yordam ko'rsatildi. Ushbu uchrashuvda ham 2 nafar yoshlarimiz ishga joylashtirilishida, 3 nafarini kasbga o'qitilishida, 4 nafariga shu kredit ajratilishida amaliy yordamlar ko'rsatildi. Bundan tashqari ushbu mehnat yarmarkada tumandagi shu tadbirkorlarimiz ham o'zlarining ishlab chiqarib turgan mahsulotlari bilan qatnashib, shu ish izlab kelgan fuqarolarga o'zlarining shu korxonalarning mehnat sharoitlari, ishlab chiqarib turgan mahsulotlarining turlari bilan ham tanishtirilib, o'zlarini shu korxonasiga ishga chaqirdilar. Ushbu uchrashuvda tumandagi tijorat banklari o'zlarida mavjud bo'lgan kredit resurslari, kredit turlari, uni foizlari, imtiyozlari to'g'risida ham yoshlarimizga tegishli ma'lumotlar berib o'tishdi. Va shu yoshlarimizning kredit yo'nalishida qiziqtirgan savollariga tegishli javoblar ham berdilar. Kelgusidan har haftada sektor hududidagi mahallalarda yoshlar bilan uchrashuvlar davom qildiriladi. Hamda shu bo'sh o'rinlar mehnat yarmarkalari ham shunday chekka-chekka hududlarda o'tkazib borilishi ta'minlanadi. Bundan tashqari mana davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan har bir yoshga 1 gektar dasturi doirasida mana sektor hududidagi 100 nafar yoshlarimizga Durvadek mahallasidan yer maydonlari ajratib berilishi ta'minlandi. Xonqa tuman prokuraturasi tomonidan bundan keyingi faoliyatida ham shu yoshlar daftari, ayollar daftaridagi fuqarolarni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash, ishsizlarni ish bilan ta'minlash va yoshlarimizga shu yer maydonlari ajratilishida qonuniylikni ta'minlab boradi. Qalblari quyosh yaxshi odamlar. Ta'kidlanganidek, mamlakatimizda yoshlarga bo'lgan e'tiborni yanada kuchaytirish, ularni madaniyat, adabiyot, san'at, jismoniy tarbiya va sportga keng jalb etish, axborot texnologiyalaridan foydalanish ko'nikmalarini shakllantirish, kitobxonlikni targ'ib qilish, xotin-qizlar bandligini oshirish masalalari muhim vazifalardan biri sanaladi. Bu borada prokuratura organlarining yoshlar bilan o'tkazib kelayotgan tadbirlarida aynan yuqoridagi jihatlarga, shuningdek, yoshlarning huquqlari, erkinliklari va qonuniy manfaatlarini amalda samarali ta'minlash ularni vatanga sadoqat, konstitutsiya va qonunlarga hurmat, hayotga qat'iy ishonch ruhida tarbiyalash, huquqiy madaniyatini yuksaltirish hamda ular o'rtasida huquqbuzarliklarni oldini olish va korrupsiyaga qarshi murosasiz munosabatlarni shakllantirish masalalariga alohida e'tibor qaratilayotganligi maqtovga loyiqdir. Uzoq yillar davomida Xonqa tumanida davlat idoralarida xalqimizga munosib xizmat qilayotgan, go'zal va betakror vatanimizni, tinchligini, oromini ko'z qorachig'iday saqlayotgan barkamollik, uyg'unlik, kamolat, vatanga muhabbat, odamiylik xislatlarini o'zida mujassamlashtirgan harakatchan, xalqparvar insonlar oramizda borligidan faxrlanamiz va orzu maqsadlariga yetishlarida kuch-quvvat tilaymiz. Farzandlariga chiroyli tarbiya berib, haqiqiy inson bo'lib yetishlarida kuch va g'ayratini ayamagan aziz va mutabar zotlarga, eng yuqoriga yaraydigan yaxshi odamlarni tarbiyalaganliklari uchun rahmatlar aytamiz. Darhaqiqat, qonun ustuvor bo'lgan jamiyatdagina yuksalish bo'ladi. E'tiboring biz uchun rahmat. Salomat bo'ling. Jonlarga jondosh yaxshi odamlar.